Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Mana bugun biz bozorda. Kanalimda yangi bo'lsalaringiz, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Bugun sizga mana kelin hayotidan videorolik qo'ymoqchiman. Videolarim sizga mazkur bo'lsa, ko'rishni davom etinglar. Mana bugun biz baliq bozorida. Qo'rmoqchimiz, mana baliq sezon ham kelmoqda. Kuz fasli. Baliqdan juda foydali. Taom bo'lmasa kerak, juda ham mazali.